Dastlabki savol bizga mutaxassislar ko'rsatyapti. O'zbekistonda Toshkent shahri bu qamrab olingan, respublika bo'yicha qachon o'sha maishiy chiqindilarni olib chiqib ketish bilan va qayta ishlash bilan bog'liq to'liq qamrab olinadi respublika hududi. Va ikkinchi masala, mana savollar tahlil qilganda ko'rinyapti, qurilish chiqindilari bilan bog'liq masala. Masalan, Toshkent shahridan yozyaptilar, ko'p qavatli uyimizni ta'mirladik, qurilish chiqindilarimiz qayerga tashlashimiz kerak? O'sha belgilangan joyga tashlashga ruxsat berishmaydi. Biz shu masalada ko'p muammolarga duch kelyapmiz. Ayniqsa yoz oylarida deydi, endi qurilish ta'mirlash ishlari yoz oyida bo'ladi ko'proq. Shu ikkita savolga oydinlik kiritib bersangiz. Rahmat, savol muallifiga rahmat aytamiz. Demak, birinchi savollar qamrov masalasiga kelsak, demak 2021 yilda ikkinchi choragidan oshib, yil oxiriga desa ham bo'ladi, yil oxirigacha biz 100% respublikani qamrov darajasiga yetkazamiz. Bu aholi punktlari ham, uzoq hududlarda ham, aholini qamrov darajasini ham shu 100%ga erishamiz. Doholiza, chunki oldimizda rejalarimiz bor, ko'rsatkichlarimiz bor, oladigan texnikalarimiz mavjud. Shu hisobda 100% qamrov qilamiz. Qurilish chiqindisiga kelsak, bizda Vazirlar Mahkamasining 787 qarori ham bor, 95 ham bor. Qurilish chiqindisi bo'yicha hech qanaqa muammomiz yo'q. Bu endi fuqarolardan chiqadigan qurilish chiqindisi bo'yicha kelsak, demak Toshkent shahrida desak, Toshkent shahrida maxsus trans davlat mulk korxonasi bor. Uni 26ta o'zini yirik gabaritli va kichik hajmdagi texnikasi mavjud. Uni 200 dan ziyod konteyneri bor. Bu har bir hududda kim o'sha qo'shimcha haq to'lash, bu Vazirlar Mahkamasining qarorida yozilgan chiqindini, biz endi maishiy chiqindini fikserinni bitta tarifda olib ketamiz. Masalan 2,5 ming so'm yoki Toshkent shahrida bo'lsa 4,5 ming so'mda fikserinni kishi boshiga 4,5 ming so'm to'laydi. Lekin maishiy chiqindidan tashqari boshqa chiqindi chiqarsa, bu qurilish chiqindisi yoki boyagi agrotexnika hosil bo'ladigan chiqindilar bo'lishi mumkin yoki mollarni go'ngi bo'lishi mumkin, o'g'iti bo'lishi mumkin, ular uchun отдельно доплата qilingan holatda bu xizmat ko'rsatuvchi tashkilot bilan qo'shimcha shartnoma asosida olib chiqish mumkin. Bu bo'yicha agar maxsus transga zayavka bersa o'sha fuqaromiz, u maxsus trans kelib qo'shimcha shartnoma qilib konteyner joylashtirib ketadi hududga. O'sha konteynerga asosan o'sha chiqaradigan chiqindilar, masalan uyni chiqqan chiqindilari 1 kub, 2 kub, undan yuqori bo'lsa agar, o'sha hajmiga qarab maxsus trans konteyner olib kelib beradi, uni olib chiqib ketish maxsus trans zimmasiga yuklatilgan. Viloyatlarimizga kelsak agar, viloyatlarimizda demak bizda 221 dan ziyod poligonimiz bor. Fuqaro o'zi texnikasi bilan olib chiqish imkoniyati ham bor. O'sha poligonga borib to'ksa, poligonda kiraverishida o'zi kvitansiya beradi. Agar viloyatlarda xonadonni o'zidan yo'q, o'zim olib chiqmayman, xizmat ko'rsatuvchi tashkilotga beraman desa, u bo'yicha ham toza hudud davlat unitar korxonalari bizda mavjud. Ularga biz demak respublika bo'yicha 200 dan ziyod 7 kublik texnika berganmiz, samosval, faqatgina shu qurilish chiqindisini tashish uchun. Ularda ham imkoniyat mavjud, ularda ham fuqarolar chaqirib, ularga murojaat qilib qo'shimcha shartnoma qilgan holda qurilish chiqindisini olib chiqib ketishga imkoniyatlari bor. Bu bo'yicha agar muammo bo'lsa, bizda yana boyagi garajchi liniya deydimi, nima deydi, shunaqa telefon nomerimiz, tezkor raqamlarimiz ham bor. Bemalol murojaat qilsalar, biz uni bartaraf qilish bo'yicha amaliy yordam beramiz. Raqamlarni bir eslatib o'tsangiz, 1157 qisqa raqam orqali butun respublika aholisi murojaat qilishlari mumkin, 24 soat ishlaydi. Katta rahmat. Marhamat.